Dasturimizda davom etadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan xizmat vazifasini bajarayotgan vaqtida halok bo'lgan xodimlarning xotirasini abadiylashtirish va ularni yosh avlodga o'rnak sifatida ko'rsatish maqsadida joylarda ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Mirmahmud Mirahmedov ham ichki ishlar organlaridagi faoliyati davomida jasorat ko'rsatgan xodimlardan biri edi. Uning sharafiga o'zi tug'ilib o'sgan Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida yodgorlik byusti o'rnatildi. 1960-yilda Toshkent viloyatining Nanay qishlog'ida tavallud topgan Mirmahmud Mirahmedov 44-maktabda a'lo baholarga o'qidi. Voyaga yetib ulg'aygach, ichki ishlar sohasida o'z xizmatini boshlaydi va 10 yillar davomida samarali faoliyat yuritadi. Afsuski, 1999-yilning noyabr oyida mayor Mirahmedov kasbdoshlari bilan bir guruh jinoyatchilarni qo'lga olish chog'ida jiddiy tan jarohati olib hayotdan ko'z yumadi. 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni munosabati bilan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan mayor Mirmahmud Mirahmedovning xotirasini abadiylashtirish maqsadida uning o'zi o'qigan maktab hovlisida yodgorlik byusti o'rnatildi. Tantanali marosimda qahramonning oila a'zolari, mahalladoshlari va maktab o'quvchilari ishtirok etishdi. So'zga chiqqanlar uni ezgu sifatlar va iliq xotiralar bilan yodga oldilar. Shundan so'ng Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, faxriy xodimlar va qahramonimizning farzandlari ishtirokida yodgorlik monumenti ochib berildi. Bugungi kunda marhum Rahmedovning farzandlari Mirruslan va Miraziz otasining izidan borib, ichki ishlar organlari xodimi sifatida el-yurt tinchligi yo'lida xizmat qilishmoqda. Bu faqat xotira emas, balki kelgusi kelajak avlodga shu maktab o'quvchilariga o'rnak va g'urur bo'lib qolishida umidvorman. Agar mayor Mirahmedov bugun tirik bo'lganida nevarasini organ xodimi formasida ko'rib, bobosi kabi huquq posboni bo'laman degan so'zlarini eshitib, qalbi quvonchga to'lgan bo'lardi. Ichki ishlar vazirligining 2-sonli akademik litsey o'quvchisiman. Men dodamdan faxrlanaman. Kelajakda shu dodamga o'xshab ichki ishlar xodimi bo'lmoqchiman. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilmoqchiman. Mayor Mirmahmud Mirahmedov, garchi hayotining eng gullagan davrida, bir kam 40 yoshida bu dunyodan ko'z yumgan bo'lsa-da, o'zidan yaxshi nom, yaxshi xotiralar qoldirib ketdi. Tadbir so'ngida jasur o'g'lon yodgorligi poyiga gulchambarlar qo'yildi.